Assalomu alaykum, Shavkat Miromonovich. Men Farg'ona viloyat So'x tumanidagi yashovchi Bobo Haydarov Haydarjonni onasi Eraleva Aziza bo'laman. Shu yildagi 31-may kuni So'x tumanida bo'lib o'tgan voqealarda barcha xalq So'x tumani chuqur afsusdamiz. 1-iyun bosh vazirimiz Abdulla Oripov So'xga keldi. So'xga kelib xalq bilan muloqot qildi. O'sha muloqotda meni o'g'lim Bobo Haydarov Haydarjon qatnashdi. Meni o'g'lim Haydarjon so'zga chiqib, So'xdagi ba'zi muammolarni aytishdi. O'zi bilmasdan holda hissiyotga berilib tuman hokimini, viloyat hokimini Shohrat G'aniyevni ishdan olishini taklif qilgan. 22 avgustda ertalab soat 8:30 meni o'g'limni Bobo Haydarov Haydarjonni ichki ishlar uyimga borib o'g'limni ogohlantirishsiz olib ketishdi. Faqat kechga borib men o'g'limni Farg'onaga olib ketishganini bildim. Muhtaram Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, yordam bering bizga. Men o'g'lim Bobo Haydarov Haydarjon endi 22-ga kirdi. Hamda 8 oylik o'g'li bor. Sizdan muhtaram prezident Shavkat Miromonovich va hamda viloyat hokimidan Shohrat G'aniyevdan sizdan iltimos surayman, kechirib surayman o'z nomimdan, o'z o'g'lim nomimdan, o'z oilam nomimdan sizlardan kechirib surayman, uzr surayman, iltimos muhtaram Shavkat Miromonovich, meni o'g'limni af etin, yana sizlardan uzr surayman.